Toza havoda. Maza qo'yar, uyda chiqmagan. Qancha ishlatardik? Yo. Asta birga bor. Bunaqa holat ko'p bo'lgan bu yerda. Lekin uchmash kerak, uchib qolsa gulam. Tushinglar. Shu Shunda hech bo'ldi. Bo'ldi. Ko'taringlar ha. Hop! Bu gaz bos otla. Ha. Ket. Ha. Charchabdi va Baxtiyor ancha bor. Ket. Asta korobka ketib qoladi, oxir bo'ldi. Uyurdi. O'zi sport. Tush. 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 To'xta, tushing. Qo'llar. Non yegansanmi? Eskiga tushmasin. Tushinglar, ey, tushinglar, ey. Ey. Tush. Hali o'tiraversin. Qo'ling qisib qolmasin. Давай, ketdik, ha. Syomkasi bilan birga. Ha! Hayda. Panchasi qo'ydi. Mashina charchab qolibdi lekin. Bu yerda umuman to'xtamagan. Bu ham qo'ydi. Suvni ichida Mashinaga suv kirib borgan bizlar. Tezlik bilan ket, tezlik bilan chiqib ketish kerak. Bizlar qayerga keldik? Boryapti. Toza havoni qara, havoni. Kislorodni qara, ey. Maza qiladi, ey. Связь yo'q. Hammadan, odamlardan uzoqda. Ey, chiqib ketib boryapti, yo'q, chiqib ketib boryapti. Ha, tepaga chiqib ketdi qara. Yo'q, o'tay boya o'tirdi, o'tirdi. Havoni oldi. Ey, ketdi. Havoni oldi. Ne havo? Toza havo lekin. Ha. Sizlar просто buzyapsizlar-da havoni. Uni tashlab turib havo hidlagin ko'rasan. Ya, to'g'ri, bekor oldi. Mana bu tuman ekan ey. Yo'q, dardini.